Assalomu alaykum. Online repetitor ko'rsatuv orqali bugun siz bilan fizikadan olgan bilimlarimizni mustahkamlab boramiz. Saboqlarimizni boshlashdan oldin, keling o'tgan sondagi uyga vazifa ruknida berilgan test topshiriqlarining javoblari bilan tanishib chiqsak. Siz ham albatta o'z javoblaringizni bizning javoblarimiz bilan solishtirib boring. Marhamat. Yigirma metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanayotgan avtomobil tormozlanish natijasida 2 sekundda to'xtadi. Avtomobil tezlanishining modulini toping. Yigirma metr taqsim sekund kvadrat, 10 metr taqsim sekund kvadrat, 5 metr taqsim sekund kvadrat, 4 metr taqsim sekund kvadrat. Javob B. 10 metr taqsim sekund kvadrat. V teng 10 minus 2 t. Ushbu tenglamaga muvofiq harakatlanayotgan moddiy nuqtaning tezlik vektorining yo'nalishi qancha vaqtdan so'ng o'zgaradi? 2 sekunddan so'ng o'zgarmaydi. 5 sekunddan so'ng, 3 sekunddan so'ng. To'g'ri javob D. 5 sekunddan so'ng. Sharcha uzunligi 9 metr bo'lgan qiya tekislikdan ishqalanishsiz dumalab tushmoqda. Agar sharcha 3 sekund davomida tushgan bo'lsa, sharchaning qiya tekislik oxiridagi tezligini toping. 27 metr taqsim sekund, 6 metr taqsim sekund, 12 metr taqsim sekund, 8 metr taqsim sekund. To'g'ri javob B. 6 metr taqsim sekund. Bugungi mavzuyimiz to'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakat. Albatta, bugungi mashg'ulotni boshlashdan oldin biz to'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakatga doir asosiy qoidalar, tushunchalar hamda formulalarni bir eslab olishimiz lozim. Keling, ularni bir eslab olamiz. To'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakatda biz bilishimiz lozim jismlarning o'rtacha tezligini topishni. Albatta, jismning o'rtacha tezligini topish uchun biz tezlik o'rtachani topishimiz uchun V qo'shuv V0 bo'luv 2 dan foydalanamiz. Bundan tashqari biz bilamizki, harakatlanayotgan moddiy nuqtaning tezligi agar vaqt o'tishi bilan o'zgarayotgan bo'lsa, bunday harakatga tekis o'zgaruvchan harakat deyiladi. Agar harakatlanayotgan moddiy nuqtaning tezligi vaqt o'tishi bilan oshib borsa, bunday harakatga tezlanuvchan harakat deb ataladi. Agar harakatlanayotgan moddiy nuqtaning tezligi vaqt o'tishi bilan sekin kamayib borsa, bunday harakatga tekis sekinlanuvchan harakat deb ataladi. O'z-o'zidan ma'lumki, jism harakati o'zgarsa, demak, unda jism tezlanishga ega bo'ladi. Demak, tezlanish bu jismlarning tezliklarining o'zgarishiga aytiladi. Ya'ni, vaqt birligi ichida jism tezligining o'zgarishiga tezlanish deb ataladi. Bu yerda e'tibor bersak, agar jismning boshlang'ich tezligi V0 agar 0 ga teng bo'lsa, bu holatda jismning tezlanishi A teng bo'ladi V bo'luv T. Yoki bo'lmasa, tekis o'zgaruvchan harakatda jismning bosib o'tgan yo'lini ham topishimiz mumkin. S barobar V minus V0 ning kvadrati bo'luv 2A dan foydalanamiz. Yoki ushbu formuladan biz jism tezlanishini ham hisoblashimiz mumkin. Keling, ana endi ushbu ma'lumotlarni eslagan holda biz bir nechta test topshiriqlarini birgalikda siz bilan tahlil qilamiz.
Бізді бірінші савол. Жисім қаракеті x барабар 10 плюс 6t квадрат плюс 4t тенгілама бойча рой бермақты. Оның тездігі қандай болады? Этбор берин, жисимнинг ҳаракат тенглемаси берилган. Биз жисимнинг ҳаракат тенглемасидан фойдаланиб, жисимнинг тезлигини топишимиз лозим. Бизда жавоблар берилган. Албатта биз ушбу тест топшириғининг тўғри жавобини топиш учун ушбу масалани ишлашимиз лозим. Биз биламизки, жисимнинг ҳаракат тенглемаси x ва y ўқларида маълум бўлади. Демак, бизда жисимнинг ҳаракат тенглемаси берилган, биз ушбу тест топшириғини ишлаш учун масала шартида берилганлардан фойдаланиб, жисимнинг тезлигини топишимиз лозим. Демак, жисимнинг ҳаракат тенглемаси x o'qida berilgan x barabar 10 plus 6t kvadrat plus 4t ga teng. Albatta ushbu tenglamadan foydalanib biz jismning tezligini topishimiz mumkin. Keling ushbu test topshirig'ini ishlash uchun berilganlardan foydalanib davom ettiramiz. Demak bizga berilgan jismning harakat tenglamasi berilgan harakat tenglamasini yozamiz va undan foydalanib jism harakat tenglamasidan foydalanib jismning tezligini topishimiz mumkin. X barabar 10 plus 6t квадрат плюс 4t ga тең. Біз топшымыз лазым жисимнинг тезлигини. Этибор беринг, жисимнинг ҳаракат тенглемасини біз оддий кўринишда ёзишимиз лазым, яъни x баробар бўлади x0 қўшув v0t плюс at квадрат бўлув 2. Демак, бу ерда бизнинг тенглемамиз, яъни жисимнинг ҳаракат тенглемаси берилган x баробар 10 плюс 6t квадрат плюс 4t ga тең. Этибор беринг, бу ерда x0 нинг ўрнида бизда, яъни x0 10 ga тең. V0 бу жисимнинг бошлангич тезлиги. Демак, бизда жисимнинг бошлангич тезлиги берилган, этибор беринг, 4t, яъни V0 кўпайтилган t ga тең. Бу ерда V0 тең бўлади 4 метр тақсим секундга. Демак, тенглемада жой алмашган, биз уни тўғри ёзишимиз мумкин. X барабар 10 плюс 4t қўшув 6t квадрат. Яъни эътибор бериб қарайдиган бўлсак, a бўлув t нинг ўрнига бизда 6 келган. Демак, a бўлув 2 тенг экан 6 га. Демак, жисимнинг тезланишини топмоқчи бўлсак, албатта a дан фойдаланамиз. a баробар бўлади 6 ни 2 га кўпайтирамиз, 12 метр тақсим секунд квадратга тенг бўлади. Ана энди биз жисимнинг бошлангич тезлиги нечига тенглигини айтишимиз мумкин. Демак, тўғри жавоб бизда V0 тең 4 метр тақсим секундга тең бўлади. Келинг, ана энди ушбу жавобни тест топшириғининг жавобларининг ичидан кўриб чиқамиз. Эътибор беринг, бизда тўғри жавоб мавжуд, яъни бу ерда A жавобда 10 метр тақсим секунд берилган, B жавобда 6 метр тақсим секунд берилган, D жавобда 4 метр тақсим секунд ва E жавобда 12 метр тақсим секундга тең деб ёзилган. Демак, тўғри жавоб D жавоб экан. A жавоб варианти, B жавоб ҳамда E жавоб вариантлари бу тўғри бўла олмайди. Демак, тўғри жавоб варианти D жавоб варианти. Бизда икинчи тест топшириги. Моддий нуқта S барабар 5t минус 0.125t квадрат қонунияти билан ҳаракатланади. Унинг дастлабки 4 секунд ичидаги босиб ўтган йўлини топинг. Эътибор беринг, бизда тўғри жавоб вариантлари бор. A жавобда 5 метр, B жавобда 10 метр, D жавобда 16 ва E жавобда 20 метр берилган. Албатта биз ушбу тест топширигини ишлаш учун берилганлардан фойдаланиб етишимиз лозим. Эътибор беринг, бу ерда S барабар 5t минус 0.125t квадрат бу ҳаракат тенглемаси берилган. Биз ушбу ҳаракат тенглемасидан фойдаланиб масалани етишимиз мумкин. Келинг, биргаликда етишни давом эттирамиз. Демак, ҳаракат тенглемасини ёзамиз. Бизда берилган ҳаракат тенглемаси берилганларни ёзамиз ва етишни давом эттирамиз. S барабар 5t минус 0.125t квадратга тең. Ва биз жисимнинг 4 секунддан кейинги босиб ўтган йўлини топишимиз лозим. Яъни t 4 секундга тең. S номалум. Эътибор беринг, ушбу ҳаракат тенглемадан фойдаланиб биз 4 секунддан кейин жисим қанча масофани босиб ўтганлигини осонгина топишимиз мумкин. Яъни бу ерда эътибор берадиган бўлсак, ҳаракат тенглемада S тең v0t минус a t квадрат бўлув 2, яъни текис секинлануучан ҳаракат тенглемаси берилган. Ушбу тенглемада биз топишимиз лозим, яъни v0 бу 5 метр тақсим секундга тең, маълум ўз жойида ва a бўлув 2
A bo'luv 2 bizda 0.125 ga teng. Bu yerdan biz A ni topadigan bo'lsak, 2 ni ko'paytiramiz 0.125 ga. Demak, A teng bo'ladi 0.5 metr taqsim sekund kvadratga. Biz agar masala shartida yoki test topshiriqlarida xuddi shunga o'xshagan topshiriqlar bo'lsa, albatta xuddi shu ko'rinishda bajarishimiz mumkin. Lekin bizda noma'lum jismning bosib o'tgan yo'li S. Demak, S ni topish uchun biz t ning qiymatini ushbu tenglamaga qo'yib bajarsak bo'ldi. 5 ko'paytiramiz 4 sekundga ayiramiz. 0.125 ko'paytiramiz 4 ning kvadrati. Demak, davom etiramiz. 5 ni 4 ga ko'paytiramiz 20, ayiramiz 4, natijada 16 metrga teng bo'ladi. Demak, jismning bosib o'tgan yo'li 4 sekunddan so'ng 16 metrga teng ekan. Keling, ana endi ushbu javobni biz yuqoridagi test topshirig'ining javoblarining ichidan tanlab ko'ramiz. E'tibor bering, bizda to'g'ri javob mavjud. Demak, A javob variantida 5 metr, bu noto'g'ri. B javob variantida 10 metrga teng deyilgan, demak bu javob ham noto'g'ri bo'ladi. D javob variantida jismning bosib o'tgan yo'li 4 sekunddan so'ng 16 metrga tengligi aytilgan, demak bu javob bizda to'g'ri. Va E javobga e'tibor bersak, bu javob ham noto'g'ri javob varianti ekan. Demak, to'g'ri javob varianti D javob, ya'ni jismning 4 sekunddan so'ng bosib o'tgan yo'li 16 metrga teng ekan. Aziz abituriyentlar, albatta shunga o'xshagan test topshiriqlarini yechishda jismning harakat tenglamasiga e'tibor berishingiz lozim. Jism tekis tezlanuvchan yoki tekis sekinlanuvchan harakatda bo'lsa, albatta ushbu tenglamadan foydalanib, berilganlardan foydalanib, test topshiriqlarini xuddi shu tarzda bajarishingiz mumkin. Bizda 3-chi test topshirig'i. Ikkita harakat tenglamalari x1 teng 2 t kvadrat plus 4 t va ikkinchisi x2 teng 8 t plus 6 ko'rinishga ega. E'tibor bering, ikkita harakat tenglamasi berilgan. Demak, bu yerda ikkita jismning harakati keltirilgan. Ular qayerda va qachon uchrashadi? Demak, bizga noma'lum ikkita. Ular qayerda va qachon uchrashadi? Demak, bu yerda to'g'ri javob variantlari berilgan. Biz javoblarning ichidan to'g'ri javobni tanlashimiz lozim. Albatta, ushbu javobni tanlash uchun tenglamalardan foydalanib, ya'ni jismlarning harakat tenglamalaridan foydalanib, masalani ishlashimiz lozim. E'tibor bering, bu yerda bizga ikkita noma'lum. Demak, bularni biz jismlar qayerda va qachon uchrashishini topish uchun, ya'ni x ni topishimiz lozim va qachon, ya'ni qancha vaqtdan keyin, ya'ni vaqtni topishimiz lozim ekan. Albatta, ushbu ikkita harakat tenglamasidan foydalanamiz. Keling, ushbu test topshirig'ini ishlash uchun masala shartida berilgan kattaliklarni, berilgan tenglamalarni yozib, ishlashni davom ettiramiz. Demak, bizga berilgan birinchi jism va ikkinchi jismning harakat tenglamasi. Birinchi jismning harakat tenglamasi bu x1 teng 2 t kvadrat plus 4 ga teng. 2 t kvadrat plus 4. Ana endi ikkinchi jismning harakat tenglamasini yozamiz. Demak, buni x2 bilan belgilab olamiz. 8 t plus 6 ga teng. Biz topishimiz lozim jismlar qachon va qayerda uchrashadi. Demak, x noma'lum hamda t noma'lum. E'tibor bering. Jismlar qachon va qayerda uchrashadi degan. Demak, jismlarning harakat tenglamasiga ko'ra x1 teng bo'lishi lozim x2 ga. Albatta, biz ushbu harakat tenglamalarini bir-biriga tenglashtirib olib, yechishni davom ettirishimiz mumkin. Shunga o'xshagan test topshiriqlarini ishlashda albatta shunga e'tibor bering. Demak, birinchi tenglamamiz 2 t kvadrat plus 4 t ga teng. Ikkinchi tenglamamiz 8 t plus 6 ga teng. E'tibor bering, bu yerda jismning tezlanishi berilgan, boshlang'ich tezligi berilgan. Ikkinchi jismning harakatiga e'tibor beradigan bo'lsak, ikkinchi jismning boshlang'ich tezligi 8 ga teng va uning koordinata o'qidagi birinchi harakati bu 6 ga teng ekan. Mana shu tenglamadan foydalanib, ya'ni ushbu ifodadan foydalanib, biz t ni topishimiz mumkin. Keling, davom ettiramiz. Demak, e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda oddiy kvadrat tenglama. Buni siz matematikadan olgan bilimlaringizdan foydalanib hisoblashingiz mumkin. Demak, davom ettiramiz. 2t kvadrat plus 4t minus 8t. Chunki 8t barobarning bu tomoniga o'tganda ishorasi o'zgaradi. Va plus 6 barobarning bu tomoniga o'tsa ishorasi o'zgaradi. Demak, minus 6 teng 0 bo'ladi. Demak, e'tibor bering, davom ettiramiz. Bu yerda 2t kvadrat
4 минус 8, бунда минус 4 қалады, минус 6 тең 0. Ва бу квадрат теңлемі болды. Албатта бу ерде x1, x2-ні топшыға оқшыған математикадан файдаланадыған теңлемеге оқшады. Ва бу ерде x1, x2-нің орнеге тек келады. Албатта сіз квадрат теңлемені қандай хисоблашын, жүде яқшы біласыз. Ва біз бу ерде хисоблап чықсек, t тең болады 3 секундке. Демек, біз жисімнің қанча вақт харекет қиянны біліп алдық. Ани енді харекет теңлемесіден файдаланып, жисімнің қачон, яғни қачон ұчрашкенны топшымыз мүмкін. Демек, бұйырды, x1 тең болады, бірінші харекет теңлемеден файдаланышымыз мүмкін. Албатта, әтбар берің, бұйырды, бірінші ва екінші харекет теңлемеден файдаланып, қысаблағанымызда, олар өзара тең болышы лазым. Келің, бірінші харекет теңлемеге қойып, қысаблашына давам етірамыз. Демек, бұйырды, 2 көпайтырамыз. 3 секундның квадратыға, демек 9 болады, қошамыз 4, көпайтырамыз, яна 3-ге. Нәтижеді, 2-ні 9-ге көпайтырамыз 18, қошамыз 12, нәтижеді 30 метрге тең болады. Әнеңді екіншісінің қарекет теңлемесінің орныға қойып қысаблаймыз. Демек, x2 тең болады. Екінші қарекет теңлемеге көрі 8 те плюс 6-ге тең екен. Демек, 8 көпайтырамыз 3, қошу 6. 8 кәрі 3, 24, қошамыз 6-ге, нәтижеді 30 метрге тең болады. Демек, дисімлер x тең 30 метр масафады ва 3 секундтан кейін ұчырашар екен. Ана енді біз ұшбу жауабыны юқардагі тест тапшырғының жауабларының ічіден танлап оламыз. Әтібар берің, бізді тоғыры жауап мавжуд. Бұйырда, бі жауап вариантыда 18 метр, вақтесі 3 секундге тең дейілген. Демек, бұ жауап но тоғыры болады. Ді жауап вариантыда x тең 16 метр, тесі 4 секундге тең дейілген. Демек, бұ жауап вариантымыз қам но тоғыры жауап екен. Ә жауап вариантыға әтібар бередіген болсек, бұйырда x 48 метрге тең екен, тесі 6 секундге тең. Демек, бұ қам но тоғыры жауап болады. Бізді тоғыры жауап варианты мавжуд, демек, бұ а жауап варианты. Әтібар берің, x 30 метрді, тесі 3 секундта ұчырашар екен. Бізді 4-ші тест тапшырығы. Жисім тездегінің вақтге бағланыш графиге рәсімдегідек берілген. Яғни, бірінші, екінші, үшінші нұқтадагі жисімнің тезләнішілеріні тақ қосылан дейілген. Әтібар берің, жисімнің харекет графиге берілген, оның бірінші, екінші ва үшінші нұқтадагі тезләнішілерін біз тақ қосылашымыз лазым. Албатта, біз графиктан файдаланамыз. График әтібар берсек, жисімнің вақт хамды тездікке дойыр графиге берілген. Келің ұларыны біргелікті таққосылап тоғыры жауабыны таңлаймыз. Демек, бұйырды, әгер дисімнің бірінші нұқтадагі харекетіні күзетеген болсек, албатта тезданышке көрі а тең болады v минус v 0 болу т. Бұйырды, дисімнің бірінші нұқтадагі харекеті кетіп орбередеген болсек, оның қанча вақытта тездегі қанча әлігі малым. Демек, тезданыш формуласынан файдаланамыз. Харекетін өткен модді нұқта, яғни жисім вақт өтші білін тездегі қанча тез өтсі, яғни тез өзгерсі, бұнда жисімнің тезданышы шүнші кәтті болады. Әтібар берің, бірінші нұқтадагі жисімнің харекеті, оның вақты ва тездегі. Екінші нұқтадагі жисімнің харекеті, харекетланыш вақты ва оның тездегі. Үшінші нұқтадагі жисімнің харекетін күзетеген болсек, оның харекетланыш вақты ва оның тездегі. Әтібар беріп қарайдыған болсек, қайсы нұқтада жисімнің тездегі кәм вақт ішіде көпірақ өзгерген. Албатты, чизмадан көрініп тұрыпті ке, үшінші нұқтадагі жисімнің тезланышы а 3 боладыған болса, демек, екінші нұқтадагі жисімнің тезланышы а 2, бірінші нұқтадагі жисімнің тезланышы а 1. Яғни, көрініп тұрыпті ке бізді, үшінші нұқтадагі жисімнің тезланышы кәтті боларген, екінші нұқтадагі жисімнің харекет тезланышыдан ва кәтті боларген, бірінші нұқтадагі жисімнің харекет тезланышы. Албатта, біз шүнгі ұқшаген тест тапшырғыларын ішіләсті, графикті әтібар берішіміз лазым. Яғни, әгер жисім харекеті давамында кәм вақт ішіде көпірақ тездегіні өзгертірсі, бұнда жисімнің тезланышы шүнші кәтті өзгерді. Әне енді біз тоғыры жауап вариантын тест тапшырғының жауапларының ішіден көріп чықамыз. Әтібар берің а жауапке. А жауапта жисімнің бірінші нұқтадагі харекет тезланышы, екінші нұқтадагі харекет тезланышыға тең, ва о үшінші нұқтадагі харекет тезланышыға тең дейілген. Демек, бұйырды, а жауап но тоғыры жауап варианты екен. Демек, бұ жауап но тоғыры.
Б жавобга e'tibor beramiz. Demak, B javobda jismning birinchi nuqtadagi harakat tezlanishi kichik bo'lgan ekan, ikkinchi nuqtadagi harakat tezlanishidan va kichik deyilgan uchinchi nuqtadagi harakat tezlanishidan. E'tibor bering, bu javob ham bizdan noto'g'ri javob varianti. Demak, bu ham noto'g'ri. Uchinchi javob, ya'ni D javobga e'tibor beramiz. Bunda jismning ikkinchi nuqtadagi harakat tezlanishi A2 katta A1 dan va katta A3 dan deyilgan. E'tibor bering, bu yerda A1 katta A3 dan deyilgan. O'z-o'zidan ma'lumki, bu ham noto'g'ri javob ekan. Demak, bizda to'g'ri javob mavjud. Bu A1 kichik A2 dan, kichik A3 dan. E'tibor bering, biz to'g'ri javobni A3 katta A2 katta A1 deb belgilab oldik. Ya'ni buni biz A1 kichik A2 kichik A3 deb ham yozsak bo'ladi. Albatta, biz javobni belgilashda test javoblarining ichiga e'tibor berishimiz lozim. Agar unda javob boshqacha ko'rinishda yozilgan bo'lsa, albatta uni biz boshqa ko'rinishda ifodalashimiz ham mumkin. Rasmda ko'rsatilgan jism tezligining vaqtga bog'lanishi grafikidan foydalanib, harakatning nechinchi sekundida uning tezlanishi modul jihatdan eng katta bo'lganini aniqlang. E'tibor bering, grafik berilgan jismning harakat grafiki va bu yerdan biz harakatning nechinchi sekundida uning tezlanishi modul jihatdan eng katta bo'lganligini aniqlashimiz lozim. Bizda javoblar varianti bor. Albatta, biz ushbu javoblar variantini ichidan to'g'ri javobni tanlash uchun ushbu topshiriqni ishlab ko'rishimiz lozim. Va buni ishlashdan oldin grafikka e'tibor berishimiz lozim. Albatta, grafikdan foydalanib biz masalani to'g'ri yecha olamiz. E'tibor bering, bu yerda jism harakatini kuzatadigan bo'lsak, vaqt va tezlikka doir grafik berilgan. Bu yerda jismning harakatini 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi qismlarga bo'lib chiqamiz. Demak, 1-chi qismda, 2-chi qismda 3, 4 va 5-chi qismlarga bo'ldik. Ana endi mana shu qismlarning qaysi birida jismning tezlanishi modul jihatdan eng katta ekan? Tezlanish formulasidan foydalanadigan bo'lsak, tezlanish bu vaqt birligi ichidagi tezliklarning o'zgarishiga teng bo'ladi. Demak, jismning 1-chi qismidagi harakatdagi tezlanishni hisoblaymiz. 1-chi qism uchun A1 teng bo'ladi. Demak, V minus V0 bo'lu T. E'tibor bering, bu yerda V1 ga teng, V0 esa 0 ga teng. Demak, bu unda bo'ladiki V bo'lu T. Ya'ni vaqt qancha vaqt davomida harakat qilgan? Bu yerda jism 1 sekund vaqt davomida harakat qilgan. Shuning uchun ham yozamiz. 1 bo'lu 1 bu teng bo'ladi 1 ga, ya'ni 1 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'ldi. Ana endi biz harakatning ikkinchi qismidagi jismning tezlanishini aniqlaymiz. Demak, bu yerda A2 ni topish uchun V minus V0 bo'lu T dan foydalanamiz. E'tibor bering, bu yerda jismning boshlang'ich tezligi 1 ga teng, oxirgi tezligi esa 3 ga teng. Yozamiz. 3 ayro 1 bo'lu vaqtga e'tibor bering, qancha vaqt davomida jism harakat qilgan. To'g'ri, bu yerda 1 sekund vaqt davomida harakat qilgan. Demak, bu yerda 2 ni 1 ga bo'lsak, bu bo'ladi 2 metr taqsim sekund kvadrat. Ana endi jism harakatini 3-chi qismidagi tezlanishni hisoblaymiz. E'tibor bering, bu yerda jismning boshlang'ich tezligi 3 metr taqsim sekundga teng. Oxirgi tezligi ham 3 metr taqsim sekundga teng. Tezlanish formulasiga ko'ra biz bilamizki, jismning tezlanishi bu vaqt birligi ichidagi tezliklarning o'zgarishiga teng. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda jismning tezligi o'zgarmagan. Shuning uchun ham bu to'g'ri chiziqli tekis harakat hisoblanadi va jismning bu qismidagi tezlanishi A3 teng bo'ladi 0 ga. Ya'ni tezlanish yo'q. Jismning tezligi o'zgarmagan. Ana endi jismning harakatini 4-chi qismidagi tezlanishni hisoblaymiz. Demak, bunda A4 teng bo'ladi V minus V0 bo'lu T dan foydalanadigan bo'lsak, bu yerda jismning boshlang'ich tezligi 3 metr taqsim sekundga teng, oxirgi tezligi 0 ga teng. Demak, ayramiz 0 ayro 3. Vaqtga e'tibor beradigan bo'lsak, vaqt 1 sekundga teng. Demak, biz faqat moduli degan uchun biz ishorasiga e'tibor bermaymiz va bu 3 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'ladi. Ana endi biz jismning harakat tezlanishini harakatning 5-chi qismida foydalanamiz. Demak, bu yerda A5 teng bo'ladi V minus V0 bo'lu T.
E'tibor bering, jismning boshlang'ich tezligi 0 ga teng, jismning oxirgi tezligi 2 metr taqsim sekundga teng. Demak, yozamiz 2 minus 0 bo'lib, vaqt esa 1 sekundga teng. Demak, natijada 2 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'ladi. E'tibor bering, jismning birinchi holatdagi tezlanishi, ya'ni harakatning birinchi qismidagi tezlanishi bizda 1 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'ldi. Ikkinchi qismidagi tezlanishi 2 метр таксим секунд квадрат ке тең болды. 3-чи қысымдагы тезланышы А3 0 ге тең болды. 4-чи қысымдагы тезланыш 3 метр таксим секунд квадрат ке тең болды. Ва 5-чи қысымдагы харакет тезланышы 2 метр таксим секунд квадрат ке тең болды. Албатта бу ерде жисимнинг харакет тезланышнинг модулини олинг дейилган ва албатта биз модулини оладиган бўлсак, эътибор беринг, жисимнинг харакет тезланыши йўлнинг 4-чи қисмида энг катта экан. Келинг, ана энди ушбу жавобни биз юқордаги тест топшириғининг жавобларининг ичидан танлаб кўрамиз. Демак, жавобларга эътибор берадиган бўлсак, А жавобда 1 секунд деилган, Б жавобда 2 секунд, Д жавобда 3 секунд ва Е жавобда 4 секунд деилган. Демак, бу ерда жавоблар секундларда, яъни биринчи вақтларда ифодаланганлиги учун биз ҳаракатнинг ҳар бир қисмига эътибор берадиган бўлсак, биринчи қисми ҳам 1 секунд, икинчи қисми ҳам 1 секунд, учинчи қисми ҳам 1 секунд ва 4-чи қисми ҳам 1 секунд давом этган. Демак, бизда тўғри жавоб 4-чи секундда экан. A javob varianti, B javob varianti va D javob varianti bizda noto'g'ri javob variantlari. Hurmatli abituriyentlar, bugungi saboqlarimiz sizlarga oliy o'quv yurtlariga kirishingiz uchun asqotadi degan umiddamiz. Bugungi olgan bilimlaringizni mustahkamlash uchun keling uyga vazifa sifatida yana bir nechta test topshiriqlarini e'tiboringizga havola qilsak. Siz albatta ularni mustaqil ishlab, bajarib ko'ring. Биш метр таксим секунд бошлангыч тезликке эге болган жисим, текис тезлануучан харакет кылып, 12 секундда 150 метр йолну босуп өттү. Йол ахырында у кандай тезликке эге болган? 20 метр таксим секунд, 30 метр таксим секунд, 40 метр таксим секунд, 36 километр таксим саат. Графикдан фойдаланып, жисимнинг тезланишини топинг. 0.5, 1, 1.5, 2. Жисимнинг ҳаракат тезлиги v тенг 5 плюс 2t тенглама билан берилган. Jismning boshlang'ich koordinatasi 20 metr bo'lganda, uning harakat tenglamasi qanday ko'rinishda yoziladi? X teng 5 plus 20t plus 2t kvadrat. X teng 20 plus 5t plus t kvadrat. X teng 20 plus 5t minus 2t kvadrat. X teng 20 minus 5t plus 2t kvadrat. Aziz abituriyentlar, to'g'ri chiziqli tekis o'zgaruvchan harakatga doir amaliy mashg'ulotlarimiz, test topshiriqlarimiz shulardan iborat edi. O'ylaymizki, sizga tushunarli hamda foydali bo'ldi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.